Assalomu alaykum. Barchaga xayrli tong, muvaffaqiyatli bir yuzda kun 5-chi kunidamiz. Inshaalloh bugun bir ajoyib mavzu. Sinergiya effekti haqida gaplashamiz. Sinergiya bu nima? Bu umuman birlashish haqida, jamoaviy ishlash haqida. 1 plus 1 2 emas, 11 degan. Ya'ni insonlar bir maqsad yo'lida birlashib harakatlanishsa, individual harakat qilganga nisbatan samaradorlik ancha baland bo'ladi. Gapimni, ya'ni kun iqtibosini Alloh rahmatiga olsin bir ajoyib yozuvchimiz bo'lardi. O'tkir Hoshimov o'sha insonni gap bilan boshlamoqchiman. Ya'ni senda bir so'm bor, menda bir so'm bor. Sen menga bir so'mingni berding, men esa senga bir so'mni berdim. Senda ham bir so'm, menda ham bir so'm, jami 2 so'm pul bo'ladi deganlar. Senda bir g'oya bor, menda ham bitta g'oya bor. Sen menga g'oyangni aytding, men ham senga g'oyamni aytdim. Oqibatda senda ham 2 ta, menda ham 2 ta g'oya bo'ladi degan Alloh rahmatiga olsin juda yaxshi gaplar bo'ladi. Umuman voqea Sulton Mehmetni Istanbulni olishidan avvalgi bozorlarni bir aylangani. U o'rtacha 21-22 yoshida Konstantinopolni egallashdan avval bozorlarga kirib xalqni bir ahvolini bilay deydi. U bir aytib bergandik. Hozir takror uchun va sinergiyaga to'g'ri kelganicha aytmoqchiman. Bozorga kirib, bir do'konga kirib, bir narsani, matoni, narxini so'rab, shu yoqdi, qancha bo'ladi deganda, sizga sotolmaymiz dedi. Oddiy kiyimda bu kiyib borgan sultonligini hech kim bilmaydi. Nimaga desa, xuddi shu narxda, xuddi shu narsa qo'shnimizning do'konida bor. O'shani oling, chunki hali u pochin qilgani yo'q deb aytadi. Va o'zini manfaatidan ham ko'ra qo'shnisini o'ylagani yoki shu qadar xalq jipsligi bir-birini g'amini, dardini yetganini ko'rib, sulton ha, bu xalq bilan, bu jips xalq bilan men inshaalloh yurish boshlasam bo'ladi degan ma'noda ko'ngli xotirjam bo'lib keyin yurish qilgan. Umuman xalq birlashishi va bir-birini g'amini yeyishi bu juda go'zal narsa. Kecha umuman muvaffaqiyatli bir yuz berganda ozgina muhokama qilayotgan paytimizda bolalar zo'r bir usulda aytib qolishdi. Biz buni Umidjon Kesmuhammedov bilan Reden Bulu degan ajoyib o'yinlari bor, o'shanda o'ynagan. Buni boshqacharoq variant edi, ya'ni bir ustozimiz adashmasam Jasur Shukur aka dars o'tganda yaxshi bir usulni qo'llagan. Ya'ni arm wrestling bo'ladi, bolalarga narsa berishgandi. Men Amerikadan bir ajoyib shokoladlar olib kelganman. Kuch sinashasizlar, kim ko'p yutadigan bo'lsa o'shanga shokolad beradi. Ya'ni bolalar o'ynashgan, iloji boricha yutishga harakatlashgan. Bitta bola 3 marta yutsa, ikkinchisi 2 marta yutadigan bo'lsa boshqalarni ularga 3ta 2ta shokolad beraverishgan. Va 1 minut ichida nechta yutadigan bo'lsang, shuncha shokolad beraman. 1 minut ichida bitta bola 3ta, ikkinchisi 2ta yutyapti. Va keyin endi qarab turinglar deb men xuddi shu qoida bo'yicha o'ynayman va raqibim bilan kelishaman. Ya'ni 1 minut vaqtimiz bor. Manaqa kuch sinashib vaqt ketkazadigan bo'lsak, ikkalamiz ham yutqazamiz. Hozir sen menga 30 sek qilib berasan 1 sekunddan. Men senga 30 sek qilib beraman, jami 30 ta shokolad men olaman, 30 ta shokolad sen olasan deb kelishib 1 minutda 60 ta shokolad olishgan va umumiy xulosaki, agar biz o'zbeklar boshqa birovni yengish haqida o'ylayversak, oldindagi raqibni yer bilan bitta qilib yirtishatish haqida o'ylayveradigan bo'lsak, oladigan narsamiz natijamiz juda ham kam bo'ladi. Shuning uchun kuchlarni birlashtirish kerak. Bu yerda ratsional o'ylab qaror qabul qilish kerak, sinergiyani ishlatish kerak degan ma'noda zo'r narsa aytdi. Endi bu yerda qoidalarni buzish haqida gap ketmayapti. Bu yerda lekin juda ham bir zo'r narsaki, muammo bor joyda narigi tomonni doim raqib deb emas, hamkor deb qabul qilish kerak. Bu o'z muzokaralar oltin qoidasi. Shuni gaplashmoqchi edik. Hamma kuchlarni birlashtirish haqida bugungi mavzumiz sinergiya bo'ldi. Hammaga xayrli tong, kuningiz xayrli bo'lsin deymiz.
Muvaffaqiyatli 101 kun 5-korintdan salomlarimiz. Rahmat.